Vaksina olishdan 3 kun oldin va 3 kun keyin bolalarga ketotifen, suprastin, diazolin va allergiyaga qarshi boshqa moddalarni berish, deksametazon qilish yaxshi natijalarga olib keladi. Bunday qilingan bolalar emlashni yaxshi ko'taradi. Emlashdan keyingi nojo'ya effektlar va allergik holatlar bunaqa bolalarda rivojlanmaydi. Qaysi vrach shunaqa tavsiya berayotgan bo'lsa, u vrach tupoy, savodsiz va o'qimagan, dorilarni ta'sirini bilmaydigan vrach xuddi shunaqa tavsiyalarni berishadi. Aslida esa bunday qilish mumkin emas. Ya'ni medikamentozniy podgotovka, dorilar yordamida emlashga tayyorlash degan narsaning o'zi yo'q. Agar qaysidir vrach sizga shunaqa deyotgan bo'lsa, u allergiyaga qarshi preparatlar qanaqa ishlashini bilmaydi. Emlash orqali qanday qilib immunitet shakllanishi haqida ma'lumotga ega emas. Bunaqa vrachdan faqat qochish kerak. Vaksina qilish bola organizmiga yot oqsil, antigen, tirik yoki o'ldirilgan bakteriya yoki virusni jo'natishdan iborat. Antigenga nisbatan bola organizmida immunitet hujayralari tomonidan antitela ishlab chiqariladi, ya'ni immunitet shakllanadi. Emlash, vaksina haqida to'liq ma'lumotlar tez orada darslik sifatida tayyorlanib chiqariladi.